Onasi tiriklar, mana bu videoni bir ko'ringlar. Onasini sog'inganlar, sizga sabr tilaymiz. Onajoningizni borida qadriga yeting. Bir minut. Aka, qarasak, bu o'ylanib ketyapsiz ekan. Bitta sovg'a qilmoqchimiz sizga, aka. Pul tanlaysizmi, gul tanlaysizmi, aka? Bir yo'l olib boraymi? Aka, qayerga olib bormoqchisiz mani, aka? Onamni oldim. Ketdi. Keldingiz, aka, qabristonga keldingmi, aka? Onam oldiga. Namoz kelaman. Kutilmagan voqealar. Ko'ngil rohat olmabdi. Onamga borib boqsam, ko'zda nuri qolmabdi. Topibman molu dunyo, ro'mol olib bermabman a. Bir o'tirib choylaringizga shakar qo'shib bermabman a. Eh, onam a, onam a, bu o'g'lingiz ko'r ekan. Uka, qo'lingizni oching, iloy umralarga boring, uka. Uyini ko'rib keling. Allohu akbar. Aytgan Shuning uchun